Assalomu alaykum, hurmatli ixtisosdagi kanal obunachilari, sog' omon bo'lsizlar. Bugun biz yana bittasini tugatdik, xudo xolisa MDFdan ishlangan yangi formamiz. Bu Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida qilingan zakazimiz, 2 xonalik, mana bunisi birinchi ayvonimiz va narigi tomonda kichkina xonamiz bor, mana bu yerda uni ham ko'rsatib o'taman. Ko'rishingiz mumkin, skromniy narsa qilingan, juda ham qimmat emas, o'ris stiklo, podsvetkalari yo'q, lekin juda ham ajoyib forma tanlangan. Ko'pchilik oxirgi videolarimiz juda ham qimmat deyishgani uchun arzonroqlarni ko'rsatib o'tishga harakat qildik. Mana bu xonamiz 10x35 ga 2x90 razmerda to'g'ri kelgan. Mana shu xonamizni o'zi o'tgan safar katta xonani podsvetkali qilganimizda 9 million deganimizda ko'pchilik qimmat dedi. Bunisi mana katta ayvon. Undan ham katta, yaxshigina katta ayvonimiz 31 kvadrat. 30 kvadrat chiqyapti. U narigi 21 kvadrat edi o'tgan safardagi videomiz. Bu 30 kvadratimiz. Hozir umumiy hisobga tak materialning o'zi 6 million atrofida bo'lyapti, usta haqqi bilan birga 8 million atrofida bo'lyapti. Primerni biz ikkalasini birga hisoblaganmiz, adelni erganimiz yo'q, shuning uchun taxminiy hisobda aytayapman. Buni usta haqqisi 75 ming 77 ming atrofida tushdi. 75 ming atrofida qilinyapti, 75 80 ming atrofida qilinyapti usta haqqi. Bu yerdagi hozi obshiga dogovor bo'lgan uchun 35 ming 37 ming atrofida tushdi buni usta haqqi. Ko'p ham qimmat emas. Hozir ikkita xonamiz, narigi xonamiz ham yana uni ham ko'rsatib o'taman. 625 ga 315 xonachamiz bor. Ikkalasi bilan bir hisobda 2022 yil 25 may sanasiga to'g'ri keladigan narximizni hisoblasak, ikkita xonamiz 13 million atrofida bo'ldi. Ozgina plus minus bo'lishi mumkin, 100 ming 200 ming. 13 million so'mga tushdi usta haqqi bilan birga. Shundan usta haqqisi ikkita xonaga, mana shu ikkita xonamizga 3 million 200 ming so'm bo'ldi. Chunki arzonroq varianti bu. 3 million 200 ming so'mga mana shu ikkita xonani usta haqqini qilib berdik. Hozir narigi xonani ham ko'rsatib o'taman. Menimcha yomon emas, juda ham skromniy narsa chiqdi, yaxshi narsa tanlashdik deganlari ham juda ham ajoyib. Qancha skromniy narsa tanlasangiz, shuncha modadan qolishi uzoqroq davom etadi. Ikkinchi xonamiz, razmeri boya aytib o'tdim, 3x15 ga 6x25, balandligi 2x70 bo'lgani sababli balandligi juda ham baland emas, 2x70 santimetr. Shu hisobga oddiyroq narsa tanlashga harakat qildik, oddiyroq skromniyroq narsa tanlashga harakat qildik. No, juda ham chiroyli narsa chiqdi deb o'ylayman. Sizlar fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Narigi videoda yorvordingiz brat degan kommentariyalarda bu videoda ham kutib qolamiz. Xudo xolosa ajoyib iliq fikrlar deyishdiyamiz. Hammaga rahmat iliq fikrlar uchun, kuzatib bo'lganlaring uchun. Albatta bu videomizni ham oxirigacha ko'ringlar. Mana shu ikkita xonamiz 13 million, yana qaytarib o'taman, ko'pchilikni narx qiziqtiradi. Katta xonamiz, ayvonimiz 10x35 ga 2x90, kichkina xonamiz 6x25 ga 3x15 bo'ldi. 25 may sanasiga, 22 yil 25 may sanasiga mana shu xonamiz ikkalasi 13 millionga bitdi. Hamma narsasi ichida: karniz, gofra, kabel, galagin, rover xizmati, ustaq, hammasi ichida 13 millionga bitdi. Menimcha juda ham qimmat emas, chunki narigi videolarimizda bitta xonani o'zi 9 millionga tushayotgandi. Mana shunaqa, xuddi mana shunaqa xonamiz 9 millionga tushgandi. Ha, hozir mana bu 9 milliondan ham arzon bo'ldi, mana bu katta xonamiz, 30 kvadratli xonamiz. Shuning uchun tushunishga harakat qilinglar, narxlarimiz formasiga qarab farqlanadi. O'ris stiklolab, podsvetkalar anchagina pul bo'ladi, usta haqqi ham shunga yarasha bo'ladi. Kommentariyada albatta savollar bo'lsa yozib qoldiringlar, javob berishga harakat qilamiz. Keyingi videolarni kuzatib boringlar. Kimga mana shunaqa skromniy chiroyli patologlar kerak bo'lsa, albatta biz bilan bog'laning. Ekranlarda nomerlarimiz bor. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, yangi ishlarimizni qo'yib boramiz. Xudo xolosa YouTubega chiqmaganlari ham qo'yiladi. Albatta yangilarni ulashishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.